Ertaga aytgan joyga boramizmi? Ha, bo'ldi, bo'ldi, boramiz. Aytdim-ku, boramiz deb. Radardan SMS kelibdimi? Radarda? Блин, dadam tushibdilar. Assalomu alaykum, dada, yaxshimisiz? Radarga tushibsiz-ku. Hozir SMS keldi. Dada, bir ko'zingizga qarab yursangiz bo'ladi-ku. A? Nima qilamiz? Nima qilamiz emas, nima qilaman deng. To'laysiz, boshqa nima qilardingiz? Ha, bo'pti, uyga boray, keyin gaplashamiz. Dadam radarga tushibdilar. Menga qara. Yaqinda qamoqqa kirib ketay deb qolganingda, seni kim olib qolgandi? Dadam. Xo'p, talabaligingda kontraktingni kim to'lagan? Dadam. Yoshligingda ust boshingni kim olib bergan? Dadam. Xo'p, endi dadangni bitta radarini to'lashga qizg'onyapsanmi? Alam qilyaptimi? Otangni senga ketgan mehnati, umrini milliard pulga ham qaytara olmaysan.